Bilasizlarmi, shu Malibukini обзор ini olish uchun qayerqa olib chiqqanimni? O, assalomu alaykum, брат im, qandaysiz? Hozir shu atmosferada shu Malibukini ходовой larni sizlarga nima qilsa yumshoq bo'lishini ko'rsatib beraman. Ko'rayotganingizdek, bunaqa atmosferada yurish uchun amortizator, katta pedalli, перекачка li, hamma o'ziniki o'q kalti bo'ladi. Biza qo'yib berayotgan amortizatorlarimiz katta pedalli, перекачка li bo'ladi. O'zini mana слабый сайлентблок larni olib tashlaymizda, mana bunaqa Mercedes сайлентблок lar bilan qo'yib beramiz. Mana. Uzr, hayajonlanib ketdim. Keyin orqa qilishga keladigan bo'lsak, orqa qilichchi ham сайлентблок larni Mercedes qilib beramiz. Balki втулка bilasizlar, plastmassa bo'ladi. Mana shu plastmassani o'rniga quyma rezinkalar qo'yib beramiz. Mana shu ходовой dan keyin mashina yumshoq bo'ladi, katta bo'ladi. Mana shunaqa atmosferada ham yumshoq yurasizlar. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib olib kelsanglar bo'ladi. Videomiz yoqqan bo'lsa, bitta like bosib, Malibu haydaydigan olib jo'natib qo'yish esinglardan chiqmasin. Mana shunaqa atmosferada ходовой ham qo'yib yuboramiz. O, varrini ber. Tog'u dasht gulzor.